bor assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Ushbu 24 kanalning obunachilari hamda muxlislarimiz. Bugun biz uchun qadrli bo'lgan, siz u bizga yaxshi kayfiyat ulashib kelayotgan, ko'p loyihalar bo'yicha xalqimizga, elimizga xizmat qilib kelayotgan ajoyib do'stimiz bugun Mehriddin Tog'ayevni tavallud topgan ayyomlari. Har bir yaxshi narsalarimizni o'sha muhrlab qoldiradigan tasvirchimizni tug'ilgan kunlari mashaqqatli mehnatini faqat o'sha kadr ortida o'tirgan odamlar biladi. Albatta. Lekin mana shu kadr ortida halol mehnat, kimdir quvonchiga, kimdir ko'z yoshiga, kimdir sevinchiga doimo musharraf bo'ladi. Mana bu o'sha qizlari sevinch, otajonlarni tabriklashga hozir maxsus qo'shiqlar tayyorlaganlar, oilalari munira, mana shu bir chiroyli oilani baxtli qilishda bu xizmat. Yana bir bora assalomu alaykum hurmatli xonimlar va janoblar. Bugun biz uchun qadrli bo'lgan Mehriddin Tog'ayevni tavallud topgan ayyomlari bilan tabriklaymiz. Ozgina bir Layloda o'zimizni bir fikrimizni aytib o'tsak, mana Mehriddin bilan biz Navoiy viloyati Xatirchi tumanida ham o'sha Xatirchi tumani mahalla televideniyasi, qolaversa Navoiy viloyat teleradio kompaniyasi, hozirgi kunda mana Navoiykon metallurgiya kombinati aksiyadorlik jamiyati, qolaversa Shimoliykon boshqarmasiga qarashli axborot xizmatda mana shu xalqimizni doimo yaxshi kunlarga juda ham bir o'zini chiroyli bir mehnatlari bilan har bir sohada o'zini chiroyli mana shu tasvirlari bilan, o'zini chiroyli bir mehnatlari bilan xalqimizga xizmat qilib kelyapti. Mehriddin, biz siz bilan faxrlanamiz. Qolaversa mana shu Uchquduq ahli nomidan sizni bugungi tavallud topgan ayyom kuningiz bilan tabriklaymiz. 5 yil oldin kelib birinchi tanishgan Mehriddin bo'ladi. Mehriddin bilan birga ishladik. Mehriddindan hech narsa qolib ketmaydi. O'sha nima kerakligini mana jurnalist gapirishi mumkin. Lekin unda kadr bo'lmasa, yaxshi tasvirlar bo'lmasa, yaxshi agar nigohlar bo'lmasa, hech qanaqa unaqa ko'rsatib chiqmaydi. Mehriddin o'sha ko'zlari obyektivdagi eng yaxshi o'sha yozuvlar doim qolaversin. Yuzlarga kerak. Mana chiroyli oilangiz bor. Munira bilan shu bolalaringizni baxtli bo'laman. Doim shu Mehriddin bilan birga yugurganimiz oilamizniki. U menga havas qiladi, men unga havas qilaman. Mana shu havasimiz emas o'zgacha. Xudo bo'lsin, baxtingiz mo'l bo'lsin. Mana shu keladigan turgan yilingiz, mana shu soatdan boshlab eng yaxshi bitiklarimiz kelsin. Albatta, Layloda shuni ham alohida aytib o'tishimiz kerakki, mana hozir biz Uchquduq 24 kanalda bu mening onam loyihasi, bu mening otam loyihasi, mana shu ajoyib bir dasturni mana shu bizlar Laylodani, Mehriddinni, Marjanni o'rni juda ham katta. Ko'ryapsizlar, mana ko'pchilik muxlislarimiz, obunachilar hammasi o'zini fikrini aytadi. O'zini mana shu yaxshi tilaklarni onajonlarimiz ham Mehriddinni hamma jamoani, butun jamoani duo qilishadi. Men yana bir bora barcha Uchquduqlik onajonlar nomidan, otajonlar nomidan Mehriddin Tog'ayevni chin qalbdan tabriklayman. Hozir endi birinchi tabrik so'zlarni shu Sanjar akamdan bir chiroyli dil istaklarini tinglasak, akalari. Akalar endi suyangan tog'i. Mehriddin aka To'rayevni tabriklayman. Yuzaki ash bolalarning baxtlimanligi ko'p. Hamisha bizlarning baxtimizga, bo'lamiz baxtli bo'lamiz. Qadri baland, mehribon akam, ishonganim qalqonim akam,
himoyachim, o'g'it berguvchi. Akalikda otamdek akam. Ota-onangizni bizlarni farzandlardan baxtiga sog' bo'ling. Hamisha eng yomon kunlar shunday bo'lsin. Doimo birga qo'sha qaring. Umr yo'ldoshim, siz umr yo'ldoshim. Uyim joyim deysiz, sultonim boshim. Umr yo'ldoshim, siz umr yo'ldoshim. Xudo bergan yonimdagi sirdoshim. Yoni yurtsin.